Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Yangi vodiyda aziz obunachilari, bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka-ukalar, musofirdagi birodarlar, chorva ishqonlar, mana bunday boqma buqa ishqonlar. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida shu arzonchi obtunchi ukam Usmonjonni xonadoniga yetgan. Bu yerda sotiladigan bunaqa shvedlardan, boqma buqa yoshlaridan hammasidan bor. Qo'ldan kelgan sizlar uchun xizmatdamiz. Bittadan like, obuna tugmasini bosib qo'yamiz, akalar. Bugungi sanamiz 6 noyabr, hafta kuniga payshanba kunimiz hammamizga xayrli o'tsin. Bo'lmasa biz videoroliklarda boshladik. To'liq ma'lumotni Usmonjondan olamiz. Bunaqasi zo'rlaridan kelibdi, akalar. Сразу aloqaga chiqib sotib olinglar. Xudo xolasa baraka topsinlar. Bizga ham yaxshi, olgan odamga ham, sotgan insonga ham yaxshi, xudo xolasa. Bo'lmasa boshlayveramiz, akalar. Usmonjon, charchamayapsizmi? Kelyapsizmi, aka? Siz sonlashmi, charchamay, bardam baquvvat. Rahmat. Assalomu alaykum, Yangi vodiyda yashayotgan obunachilari, bizni muntazam kuzatayotgan turgan akalar, ukalar, Rossiyadagi musofir birodarlar, hojat. Xudo xohlasa mollar sizlar uchun o'ta go'zallari keldi. 10 bosh, o'ta sifatli, yaxshilari. Pachka. Ha. Shved so'raysizlarmi, Eston shved so'raysizlarmi, и puli yengil kichikroqdan so'raysizlarmi, hammasidan bor. Xudo xohlasa videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni chiroylarni bildirib, oxirigacha ko'ring, xudo xohlasa mollar dorlar degan ekan mana. Qulay qilib berasiz, a? Voy. Ammo narxni eshitdim, bitta ikkitasini so'radimi, mana talqin so'radimi? Yengil, aka, bugun. И mollar sifati ham yaxshi. Mollar. Xudo xohlasa sifatli, yaxshi. Mana Qirg'iz mol deydi obunachilar. Mana, aka, qirg'iz moli o'ta udori. Ta'mini beradi uncha muncha mollar, aka. Oq shu oq quloq shved degan suyoq, mana ko'ryapsizlar buni. Arqonga tushmagan bular, yayilib mol. O'zini ko'ryapsiz. Turishga bitta layk. Gap yo'q. Bitta ikkinchisi. Oq normal ekan, uzunliqlar uzun. Uzunluq вообще uzun narsa. Oq quloq, oq tumshuq, xudo xohlasa. Kalla boshi yashi ham o'ta yosh hali. Qarang, Quloqlari chegarasi ochilgan, qaranglar. Turishni Bitta layk urib qo'yinglar, obunachilar. Layk bosgan hamma kamida Layk. 10 tadan bo'lsin. Haligi odam gupirtirib 100 ta, 200 ta demaymiz. Hech yo'q 10 tadan boqinda, xudo xohlasa yaxshi bo'laveradi. Bo'y, aka. Inshaalloh mana 121 20 ga ekan, Usmonjon. 20 olsa birinchisi mana. Bo'ldi, aka. Bunday bitta qo'yib qo'yishsin, aka, Xudo obunachilar. xohlasa uzunliqlari ham, oyoq qo'li ham hamma yo'q konkret Bola ekan. oldi, gardan, o'ngan deydi, gardan deydi ko'p odam. Molga bitta, aka. Xudo xohlasa layk bosib o'tishaveradi. Zo'r. Bu birinchisi. Xo'p, 122, 120 ga olishaveradi. 20. 120 plyusga olishadi. Bo'ldi, 20 plyus. Ikkinchisi. Bu yerda полоса ni bitta ko'rsatib qo'ying. Yelka kengligi o'ta. И uzunligi ham o'ta uzun. Mol. Kalla boshi. Hamma o'xshagan narsa. Chiroyli narsa ekan. Bo'ylari ham bir chopon. Mana. Qani qo'ylari 110. Bu 18 ga olishadi. 18 ekan, 19. Bu 20 ga, bu Bu 18 ga 18. olishadi, aka. Narxlari qanaqa bo'ladi, Usmonjon, endi? Dollar, aka. 100 ga 300 so'rag'inlig'i mana. Kalla boshi ham tuxum kalla deymiz. Nariga ham shu oq quloq, oq tumshuq, shu 100 ga 100 dan shvedda, Xudo aka. xohlasa shuni yemlasa bo'laveradi, xudo xohlasa. Narx yengil. Bitta Narxi 20 gapiring. million desam ko'taradi. Bismillahir rohmanir qarang. Qanaqa narsa kerak emas. Mana ko'p o'tib bermang. Bo'ldi. Ammo ha deng. Bo'ladigan ayting. Bo'ldi. Bitta aytaman, so'ramaysiz. So'ramaydigan. Agar so'raydigan bo'lsa so'rab ayting. Kecha Bo'ldi. bozorga chiqdim men ham. Yor bozoriga. Narxlarni ko'rdim. Bo'ldi, 18 million 200 dan berishga kamini qilib beraman. 18 million 200 dan. 18 million. 18 dan ham sangiz bo'laveradi. 18 dan 100 dan olsin, bo'ldi. Qarang. Vodiy bo'ylab 18 milliondan kamini qilib berasiz. 18 million 100 dan Toshkentga yetkazib berasiz. Bo'ladimi? Buni mollar bermaydi lekin. Odamlar o'zini nima barakasini bersin. Mana mollar, aka. Bitta yaxshilab ko'rsatib qo'ying, bu kamera qanaqa ko'rinyapti, qanaqa yo'q. Kamerada bir xil mol, katta mol kichkina, kichkina mol katta ko'rinib qolishi mumkin. Buni mol, aka. Bir Orqa 18. polosasini bitta ahamiyat berib qo'ying. 18 bo'ylari obunachilarni shu yetkazib shu parchani qo'yib qo'ying. Aka, mana buni bilan nima bir xillar, aka. Mayli, aka, olishsin. 18 million so'mdan, ha? Kamini ham qo'ying. Mana mollar, aka. 20 mana mollar hali naza o'zi 10 12 oylik atrofida, bular ham дальше o'sadi. Дальше o'sadi, ham Olishsin seviladi. mayli. 18 million dan kamini qilib beraman, aka. Gap yo'q. Ya'ni Endi Eston shved so'yg'onlig'i, ikkita Eston shved bor, aka. Shved gibrid. Qorinli varianti, kalla boshini ko'rsatib qo'ying. Chiroyli. O'ta udor. Uzunligi yaxshi ekan mol. Uzunligi Oq tumshuq. Ha, bo'ylarini o'lchab qo'yamiz. Bo'ylari, aka, bo'ylari. Реальный holda mana, obunachilar. Mana ko'rsatib qo'ying. 119, 118 ga olib ko'ring. 18. Bu birinchisi, aka. Yarasha mana. Bu birinchisi. Uzunliqlari uzun, ha. Keyin oldi gazonlarga ham bitta ahamiyat berib qo'ying, xudo xohlasa. 119, 120. И buni ikkinchisi mana. O'ta sifatli. Bu Yoshi ham yosh orqasi mol. Pachka mol ekan. Mol turishi ham, sifati ham o'ta ideal. И kalla boshi ham ko'rsatib qo'y. Kalla boshi ham o'ta yosh hisoblanadi. Yoshi. Dalish o'sadi bular yana. Xudo xohlasa, mana shular to'nlig'i boradi inshaalloh. Xudo xohlasaga ham bor. И bor chirin narsa. Bu maqtash shart emas, bu o'zini o'zi maqtaydigan ideal ekan. Buni o'lchab qo'ying. O'sha uchtami bo'ldi. Bunisini o'lchavering. Yana uchinchisi. Ikkitami ikkinchi. Mana moldan shved. Narigilar ukasi. Ukasi ekan. Ha, oq quloq, oq Palasalari tumshuq, bor. belli kalla boshini ko'rsatib qo'ying. Oq quloq, oq tumshuq, belli palasalari bor. Quloq, oq tumshuq. Orqa korpusi Oq tumshuq, oq quloq deymiz, shved deymiz, obunachilar. Mana mollar xo'ra bo'ladi qonni. Nima bo'lsa yuraveradi, xudo xohlasa. Shved udor aka. Bo'ylariga buni ham bo'yi 1.17 ga olishar aka. 1.17. 1.18 dan 1.17 ga. 1.17 plyusga beravering, ha. Bitta, ikkita, uchta. Uchtasini. Ha, uchalasi mana bitta aytaman, xudo xohlasa yengil aka. Yengilmi? Voy, tas. Qarang, bismillahirrohmanirrohim. Qani bittamday marqa-mart gap. 17,5 sen qimmat reys, to'g'ri gap. 17 ham emas. 16 bilan 8 ham emas. Bo'l 16 bilan 700 dan bir joyga olsin. Gap yo'q, barakasini bersin buni mol. So'rama. So'ramaydi. 700 dan bir joyga olsin, maza qilsin. 16 Tanlab olsin, 200 ming ham emas, 100 ming plyus. 16 million 800 million tanlab olishadi. 800 dan uka, buni oldim, ya buni oldim, buni oldim desin, ketdi. Agar Bir bir joyga- joyga 16 million 700 dan voy. Chiroyli qilib qilib berasiz. 50 ming, 100 ming yo'q, mayda uchta pul o'tmayman. Chiroyli qilib. Chiroyli o'tib beraman. Telefon qilma. Keyin ichida bitta sensatsiya qilib ketingchi. Yo'q, o'zi yaxshi chiqdi-yu. Toshkentgacha yetkazib berasiz. Toshkentgacha qiynalaman, o'zi narxi yengil. Ayt, sensatsiya yaqinchi Bu dimi? Toshkentgacha mayli, gap 16 million 700 ming 16 million 700 dan Toshkentgacha. Yetkazib Vodiy berasiz. bo'ylab bo'lsa, mayli. Chiroyli qilib o'tib berasiz. 16 million 700 dan telefon qilsa kam ham. Barakasini bersin. Lekin buni olib bozorsangiz 19 million narx aytadi-da, uni o'g'lonini mayli olsin, baraka topsin. 16 million 700 dan kami bor. Gap yo'q. Mana. Mol bilmasang, Mol bilmasang, targ'il ol, targ'il ota bobolarimiz- dor ekan. Mol biladi qana, bilmaydi qana olaveradi bu mol. O'ta ideal. Вообще go'zal mol. Ko'z tegmasin. Yoshi ham O'ta o'ta yosh, chiroyli mol ekan. orqa korpusi ham o'ta kelgan. Keyin mana uzunlig'ida mol turishi. Turishiga bitta like, obunachilar. Like tekin. Like tekin. Bosimlar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lmagansizlar, bunaqa zo'rlardan chiqqanda isbit qilib bo'lmay qoladi obunachilar. Mana. Bo'ylar aka 1.12, 1.10 ekanda. 10 plyusga olishaveradi. Bo'ldi. Nechtasi buni? Uchtasi birda. Uchtasimi? Bo'ldi. Bu bir. И mana shved. Bugun aka shvedlar zo'rlari kelgan, shved serap aka. Shved. Oq tumshuqlardan ha. Ikkinchisi Butun mollar ekan. Bitta Buni bir 2 oy uzunlig'i yetalab, buni qarab, kovushini qaytarib turibdi, xudo xohlasa jonivor. Xudo xohlasa kanka. Bu ikkinchisi. Mol uzunlig'idan o'tib, kalla boshidan ko'rsatib qo'ydim. Bo'ldi. Kanka narsa bu. Mana kovushini qaytarib turibdi, звёздочка ni qaranda. Ana mana. Vallahi aka chehrasi ochiq, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Ammo chehrasi ochiq emasmi? Ha, bo'yini o'lchab qo'ying, o'sha oxir shvedimizda. Mana shu ham bir bo'lakchi mol ekan, ha. Narsa, korpusi butun. Tuyoqlari ham stakan tuyoq. Bu ham 1.10 qolishi, 1.9, 1.10 qolishi. 1.10 ketaveradi ketaveradi. uchalasi. Suyuq quyuqqa 1.10 ko'rgan. Ikkita shved, qora shved, и Targ'il. Targ'il. Ammo uchalasini obunachilar e'tibor beringlar. Oq tumshuq, Hammasi oq aka. tumshuq, oq tumshuq. Hammasi Oq kallasi tumshuqlar ekan, hammasi, ha? Bor, Buyda. bor aka. Hop, Usmonjon, Hop. baq narxi zo'r bo'ldi bundan oldin uchtasi. Bu ham zo'r Uchalasi bo'ldi. qanaqa bo'ladi endi? Bu ham udarlar. Qanaqa bo'ladi? Qani bitta ishda. Moldan 500 ming kam emas, molda aka 1 million kam. 15 ming 700 dan ketaveradi aka. Adashmayapsizmi axir? Voy, olasan, maza qilasan. Yangi voddan chiqdim deysan, 15 ming 700 dan kami bor. Telefon qilib uka menga mono yoqdi, ya mono yoqdi, ya mono yoqdi deysan, gap so'z yo'q. Tilni boshqa shunaqa beraman. Ha, otangizga barakasini Olasan, maza bersin. qilasan. 15 million 800 dan bir joyga tortdim deysan, sotdim. Gap yo'q. Tanlab olish o'shanaqa, lekin mana mollar aka to'g'ri gapda. Ochiq gapirishga. Mana bu bozorga chiqsa 19 million, 18 million narx aytadi. Dehqon o'zi Bozorda kecha mayna qilib To'g'risida. 16,5 sotildi. narx aytdi 16,5, 16 17 17. sotilibdi. Men bularga 16 million 700 da kami bor. 15 million 700. Usmonjon. Ye, ana. Bilyapsizmi? Hazır. Biz uğraşıp gidiyoruz. 15 million 700 700dan kamidan kami ham chiroyli bor. qilib. Barakasini 15 bersin. million 700 dan kami ham bor. Gap yo'q. Tanlab olsin 15 million 700 dan. Bir joyga olsin, o'sha Kami. joyga o'tib beramiz, xudo xohlasa. Gap yo'q. Endi tashqarida ikki dona buqamiz qoldi. Shularni ko'rsatamiz. Mollar, xudo xohlasa obunachilar sira telefon qilib sotib olaversinlar. Tavsiya qilaman. Nimaki, hozirdan ozroq bo'lsa ham arzon. Gel, sotish qo'zlar, ha. Черный пёстр, ha. Hop. O'ta ideal. Yosh oylik bir 7 oy atrofida. Bo'ylari necha, Usmonjon? Bo'ylar aka o'lchab ketaman. И kella boshini kuzatib o'ta kichkina o'sadigan narsa. Bo'ylari aka реальный, mana ko'rsatib keting obunachilarga. 14. 14, 13 olishadi. Bo'ldi. Narxi lekin yengil. Narxi yengilmi? Narxini olishsa, man oldindagi obunachilarga narxini 17 200 mingga kamini qilib beraman. 17 200 ga. 17 200 ga chiroyli Chiroyli qilib kamini qilib berasiz. Telefon qilsa o'tib beraman. Xudo xohlasa yana o'tib beraman. Chiroyli qilib o'tib berasiz, Ha, ha? o'tib Keyin beraman. ey, shayda o'tib berib keting. 17 million tiniq pul aytingchi. 17 Ammo million endi порода ya, hozir. hadi. Shuncha Shunchasi. qo'shib bersin. Ha, shunga yetkazib yengil bering. Baraka. Ammo Yetkazib ham beraman. o'tib ham Kamini ham berasiz. beraman. Aytilgan narx qo'nmasa obunachi, shuncha mol bor. Telefon qilindan o'tib beraman. Xudo xohlasa like bosindan kanalga obuna bo'linglar. Sizlar uchun maxsus, xudo xohlasa. Gap yo'q. Mana Yana mayda- qachon keladi mollar endi, Usmonjon? O'ta ideal, ha? Yana bu Aka, yana. ertaga kechga xudo xohlasa Yangisi keladi, ha? Mol tagi siyroq. Telefon qilishaversin. Bu mol uzilmaydi. Mana. Eston suratda Tilla rang ekan, qarang. o'ta ideal. Obunachilar like bosib ketamiz, qarang. O, ya bitta chiqardi-ku, 17 16 million 700 dan chiqardi buni. Ana shu ukasi aka. Qarang, tilla rang o'ta chiroyli, orqa boshlari kelgan. Korpusi butun. Chiroyli mana Mana shu molni ko'z ukasi aka. Xo'p. Aka, uka. Bo'ylari nechi ekan, Usmonjon? Bo'ylarini o'lchab ketamiz aka, real. Сразу o'lchang. Korpusi butun mol ekan, obunachilar. Oyoqlari ham Real o'lchab baquvvat. ketaylik. 1.5. Buni 5 ga olishadi aka. Orqa korpusi butun. Bu sog'lig'i ham o'ta zo'r, yeyilishi ham. Yoshli ham yosh, xudo xohlasa. Mana bu narsa. Olishsin, maza qilsin. Bu ham narxi yengil qilyapti. Qani, qancha aytasiz buni? Aka, 14 million 100 ga kamini qilaman aka. 14 million 100. Bir yuzini nima qilasiz? Laxta qilasiz. 14 million so'm. Qarang. Chiroyli kami bor. 14 millionga bo'ldi. Toshkentgacha qilib beraman. Hop. Voddiy bilan 13 million 900. 13 million 800 Voy endi. to'q. Odam barakasi. Bo'ldi, 14 millionga Toshkentgacha, 13 million 800 ga vodiy bo'ylab. O'tirib ham beraman Voy. deb qo'ying-da. Har safar o'tib beraman, telefon qilib obunachilar. Mol Ish bitadi. serob, ish serob. Mol serob ham, ish serob ham, narxiga o'taveramiz. Gap yo'q. Sog' bo'lasizlar, obunachilar. Kelaverasizlar. Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Boringlarga shukur, obunachilar.